Mana bu kremli atirdan umidim juda katta edi. Juda katta edi, chunki reklamasi ham vav darajada qilingan edi. Blogerlar maqtab chiqishyapti. Mana bunaqa krem ko'rinishda atir bo'ladi, bilmaganlar uchun. Bundoq surtasizlar. Bundoq qilib bundoq qilib quloqlilarga yoki qo'linglarga bundoq qilib surtsanglar bo'ladi. Tak, buni hidi xuddi mana kremlarning hidi qanaqa bo'ladi? Приятный bo'ladi-yu kremlarning hidi. Xuddi shunaqa. Всё, bo'ldi. Boshqa anaqa atir sepadigan darajada vav emas. Men lekin buni umidim juda ham katta edi, sotuvimga ham olib keltirmoqchi edim, lekin yo'q. Meni testimdan o'tmadi qizacholar. Ko'ryapsizlar? Men testimdan o'tmagan narsalarni men sotuvimga olib keltirmayman. Sizlar ham menga o'xshab jabr ko'rishni umuman xohlamayman. O'shaning uchun Nosi Cosmeticsda hamma tovarlar test qilib olib keltiriladi qizajonlar. Bu nima desam bo'ladi? Qanaqa yetkazib bersam bo'ladi? Bu atir emas. Bu stoykasi baland turib beradigan 24 soatga, 48 soatga turib beradigan atir emas. Bu badanga ishlatadigan losyonlar bo'ladi-yu. Mana Victoria's Secret'larning losyonlari bo'ladi-yu. Xuddi shunaqa losyon. Всё, bu atir emas. Hidi turib beradigan atir emas. Mana shunaqa. Agarda losyon sifatida ishlatmoqchi bo'lsanglar, da yaxshi, hidi sassiq emas. Hidi приятный, yaxshi. Ну, losyon sifatida men buni qabul qildim, lekin atir sifatida yo'q. Testimdan o'tmadi, o'shaning uchun sotuvimga olib keltirmayman.